Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Muhterem, aziz, mümin Müslümanlar, aziz yurttaşlar. Allah Hak Subhanehu ve Teala'nın merhameti ile bugün uluh günde Zulkaade ayının 5-chi kuni, Cuma kunida siz azizlar bilan birga muloqot qilishligimizni, Cuma xutba mavizalarini to'g'ridan to'g'ri sizlarga yuborishlikni niyat qilib turgan edik. Alloh muvaffaq qildi. Alloh haqqazza va jalla bugungi kuniga berajak fazilatlarni hammamizga ko'paytirib bersin. Ulug' Cuma kunida qilinajak duolarimizni Alloh o'zi mustajab qilsin. Muhtaram azizlar, mu'min musulmon banda qaysi jamiyatda yashar ekan insonlardan, odamlardan ayro holatda yashab bo'lmaydi. Qayerda, qanaqa holatda yashashimizdan qat'i nazar biz doim jamoatga, o'sha birga yashayotgan insonlarda yordamiga, muomalasiga muhtoj bo'lamiz. Shuning uchun ham dinimiz har bir jabhada o'zini ko'rsatmalarini berishlik bilan birga musulmon bandalarni, mu'min kishilarni jamiyatda yashaganda qanday yashashligi, ota bilan farzandlar munosabatlari, er va xotin orasidagi haqqi huquqlari, aka-ukachilik munosabatlari va shuning bilan birga qo'shnichilik munosabatlariga ham alohida e'tibor qaratgan. Qo'shnichilik qaysi jamiyatda yashasak ham bor. Ana shuning uchun ham qo'shnichilik muomalasiga yaxshi e'tibor bermoqligimiz lozim. Siz azizlar bilan bugungi Cuma mavizamizda qo'shnichilik haqlari va o'zaro hamjihatlik haqida suhbatlashamiz inshaalloh. Yon qo'shni jon qo'shni dedilar. Qo'shning tinch, sen tinch degan gaplar bor. Bu maqol xalqimizda bejizga aytilmagan. Haqiqatda qo'shnichilik munosabati juda e'tibor berilish kerak bo'lgan munosabat. Agar qo'shningiz yaxshi qo'shni bo'lsa, demak bu siz uchun katta bir baxt. Bekorga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir hadisni aytmaganlar. U zot aytadilarki, "Utlubul jar qobladdar va utlubul rafiq qoblat tariq" dedilar. Aw kama qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni uy olishdan oldin qo'shni olgin. Safarga chiqishdan oldin yo'ldosh, ya'ni o'sha safarga ketadigan rafiq olgin dedilar. Chunki har ikkisida ham sizga yo yaxshilik bor, yo qiyinchilik bor. Uyingiz har qancha hashamatli bo'lsin, har qancha sharoiti go'zal bo'lsin, lekin bitta yomon qo'shni bo'lib qolsa, bu odamni yashash juda qiyin bo'ladi. Shuning uchun qo'shnichilikka katta e'tibor qaratish kerak va uy olishdan oldin qo'shni ol degan tavsiyaga amal qilishlik lozim. Yaxshi qo'shni bilan yashashlik uchun avvalo o'zimiz yaxshi qo'shni bo'lishimiz kerak ekan. Qo'shnimizdan bizga bo'layotgan munosabatni talab qilar ekanmiz, biz unga yaxshi munosabatda bo'lishlikka harakat qilmoqligimiz kerak. Qadim-qadimdan xalqimiz azizlar qo'shnichilik munosabatiga juda katta e'tibor bergan. Hozirga qadar ham mana uzoq qishloqlarimizda qarasangiz, u qo'shni bilan bu qo'shni orasidagi devorlari ham yo'q ba'zilarida. Ba'zan qo'shnilar bir-birlariga darcha eshiklar ochib qo'ygan. Qo'shni shunaqa bir omonatchi bo'lardiki, hatto o'sha bir joyga safarga ketayotsa, uydagi narsalarini, o'sha uydagi hatto farzandlarini qo'shniga omonat qilib tashlab ketgan. Omonatdor qo'shni bo'lgan. Lekin afsuski, asta-sekin mana shu qo'shnichilik munosabatlarida ham bir oz oqsoqlik paydo bo'layotganini, keyingi paytda qo'shnilar orasidagi munosabat ham keskinlashib borayotganini guvohi bo'lib turibmiz. Arzimagan narsani deb, aytaylik, o'rtadagi bir devorni deb, yoki bo'lmasa uydan o'tgan bir ariqni deb, yoki yoshlar farzandlar orasidagi kichkina bolalarning o'zaro go'daklik qilib munosabati, janjalini deb ham qo'ni-qo'shnilar orasidagi munosabat buzilayotganini ko'ryapmiz. Hatto shunchalik darajaga borilyaptiki, bir-birlari bilan janjallashib, tan jarohati yetkazishlik, hatto o'ldirib qo'yishlikkacha bo'lgan voqealar bo'lyapti. Bu juda achinarli. Ana shuning uchun ham qo'shnichilik muomalasida
biz shariatga muvofiq, shariat ko'rsatmasiga muvofiq harakat qilishimiz kerak. Alloh Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, "Estaizu billah va abudulloha va la tushriku bihi shay'a va bil validayni ihsana va bizil qurba val yatama val masakin val jari zil qurba val jari junub va sahibi bil jambi va ibn sabil va ma malakat aymanukum." Sadaqallohul azim. Ushbu oyati karimaga e'tiborni qaratsangiz, juda ajib bir buyruq bilan boshlanyapti. Alloh haqqo azza va jalla bizga eng birinchi o'ziga ibodat qilishlikka buyuryapti. Bandalariga Allohga ibodat qilinglar va ibodat asnosida Allohga hech kimni sherik qilmanglar degan buyruq bilan boshlayapti. Va'budulloha va la tushriku bihi shay'an. Allohga ibodat qiling va unga hech kimni sherik qilmang. Demek eng birinchi buyruq ibodat va shirkdan qaytarish bo'lyapti. Ana undan keyin bir qancha bizni oldimizda vazifalar bor. Namoz bor, roza bor, zakot bor, haj bor, vazifalar juda ham ko'p, mana shu 5 ta ustunda oladigan bo'lsak yoki boshqa masalalar. Lekin Alloh haqqazza va jalla ushbu oyatda o'ziga ibodat qilishlik va o'ziga hech kimni sherik qilmaslik kerak degan buyruqdan keyin eng muhim bo'lgan topshiriqlarni beryapti. Buni birinchisi va ota-onangizga yaxshilik qilasiz deyapti. Qarang, Allohga ibodat qilish, unga hech kimni sherik qilmaslikdan keyingi buyuk topshiriq ota-onaga yaxshilik qilishlik. Va ushbu oyati karimada Alloh haqqazza va jalla yana kimlarga yaxshilik qilishligimiz haqida ham bizga topshiriq bayonot berib ketyapti. Alloh aytyapti, Allohga ibodat qilib unga hech kimni sherik qilmagandan keyin ota-onaga yaxshilik qiling degan buyruqni aytib, va bizil qurba val yatama. Demak, shuningdek qarindoshlarga va yetimlarga tartibi bilan kelyapti. Mana kimga yaxshilik qilishlik. Ba'zan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldiga sahobalar kelib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, men yaxshilikni kimga qilay?" degan savolni berardilar. Mana shu savollarga javob bo'lyapti. Allohga ibodat qilgandan keyingi eng muhim ish birinchi ota-onaga yaxshilik qilamiz. Ota-onadan ortgandan keyin qarindosh urug'ga yaxshilik qilamiz. Silay rahim qilamiz, ularni ko'nglini ko'taramiz. Ana bundan keyin yetimlarga yaxshilik qilamiz. Har qanday jamiyat bor ekanki, yetim bo'ladi azizlar. Yetim bu ota-onasidan erta qolgan sag'ir va sag'ira farzandlarga aytiladi. Balog'atga yetmagan. Ana o'shlarga yaxshilik qiling. Ana bundan keyin val masakin miskinlarga, kambag'al, beva bechoralarga yaxshilik qiladi. Ana bugungi mavzuyimizga ham keldikki, oyatni davomida Alloh taolo yetim va miskinlardan keyin yana yaxshilik qilishligimiz kerak bo'lgan shaxslar qatoriga val jaridil qurba deb qo'shib qo'ydi. Shuningdek, qarindosh qo'shni yoki bo'lmasa val jaril junub yoki o'sha yoningizdagi hamrohingiz deganda qarindosh qo'shni yoki begona qo'shni nazarda tutiladi. Yoningizdagi hamrohingiz va ibn sabil va musofirga yo'lda ketayotgan va ibn sabil endi betta mustafsirda musofir deb berilyapti, u juda ham ko'p. Masalan, ibn sabil deganda musofirni ham tushuniladi. Alloh yo'lida ilm o'rganayotgan kishini ham tushuniladi. Lekin mana bu biz bugun o'rganayotgan tafsirimizda musofir nazarda tutilyapti va qo'l ostingizdagilarga yaxshilik qiling. Ushbu oyati karimada Alloh haqqazza va jalla bizlarga qo'shnilarga yaxshilik qilishlikka, ya'ni qarindosh qo'shniga va qarindosh bo'lmagan qo'shnilarga ham yaxshilik qilishlikka buyuryapti. Azizlar, qo'shnilarga yaxshilik qilishlikni buyurayotgan zot bu Parvardigori olam Alloh buyuryapti. Allohning har bir buyrug'iga itoat qilishligimiz kerak. Qo'shnilarni haqqidan qo'rqishligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Al-jiran thalathatun, jarun lahu haqqun wahidun." Qo'shnilar dedilar Rasulimiz alayhisolam 3 toifaga bo'linadi. 3 xil qo'shni bor. Bitta qo'shni bor, uning sizda bitta haqqi bor. Yana bitta qo'shni bor, uning sizda 2 haqqi bor. Yana bir qo'shni bor, uni sizda 3 haqqi bor. Demak, qo'shnilarimizni toifalarini aytib beryaptilar. Bizda 1 haqqi bor qo'shni bor ekan, 2 haqqi bor qo'shni, 3 haqqi bor. Kim ular?
Rasulimiz aleyhissalatu vesselam sözlerini devamlarda o'rgatib ta'lim berib aytdilar ki, sizde bitta hakkı bor qo'shni bu müşrik qo'shningiz. Unda qarindoshlik aloqasi yo'q. U masalan g'ayri din, musulmon, müşrik deyapti, musulmon bo'lmagan. G'ayri din emas, aytaylik ahli kitob emas. Müşrik, kofir bunday qilib aytsak. Mana shu qo'shnining ham sizda bitta hakkı bor, qo'shnichilik hakkı bor ekan. Agar ki u taomga muhtoj bo'lib turgan bo'lsa, uni taomini berishingiz kerak. Sizi yordamingizga muhtoj bo'lib turgan bo'lsa, uni qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar, u g'ayridin bo'ladimi, müşrik bo'ladimi, qo'shnilik hurmati nuqtai nazardan unga yaxshilik qilishlikka buyuryapti. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uni ham sizda bitta hakkı bor deb qo'yaptilar. Endi ikkita hakkı bor kişi kim? Shunday kishiki, u sizga ham qo'shni va shuning bilan birga u dindosh, musulmon. Uni sizda ikkita hakkı bor. Ham qo'shnilik hakkı bor, ham musulmonlik hakkı bor. Qo'shnilik hakkı nuqtai nazardan unga yaxshilik qilasiz, qo'lingizdan kelgan ezgu ishlarni qilasiz. Musulmonlik hakkı olarak, agar u zakotni olishlikka loyiq deb topilgan bo'lsa, birinchi zakotlarni ham va boshqa ihsonlarni ham shu kishidan boshlaysiz. Uni sizda ikkita hakkı bor, ham musulmonlik hakkı bor, ham qo'shnilik hakkı bor. Endi uchta hakkı bor kishi kim? Rasulimiz alayhissalotu vasallam aytdilarki, u shunday qo'shniki, u ham musulmon, ham qarindosh va qo'shni. Uchta hakkı bo'lyapti. Qo'shnilik hakkı, musulmonlik hakkı va qarindoshlik hakkı. Shunday ekan, mana shu uchala toifadagi qo'shnini qaysinisi bizga qo'shni bo'lishdan qat'iy nazar, ularga ezgulik qilamiz, ularga yaxshilik qilamiz. Hech qachon qo'shnilarni ozoridan shikoyat qilib, ular bilan yomon munosabatda bo'lmasligimiz kerak. Qo'limizdan kelganicha ularga ezguliklar, ularga yaxshiliklarni qilishlikda davom etishimiz kerak. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning bizga bergan ko'rsatmalari. Ba'zan qo'shnilarimiz bilan bo'layotgan munosabatlarda biz go'yoki ulardan ko'p ozor topib, mana shu ozoriga chidolmasdan ularga javob qaytarishlikka o'tib qolamiz. Bu narsadan o'zimizni ehtiyot qilishligimiz kerak. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhini ajoyib bir hikoyalari bo'lgan voqealarni keltiradilar. Aytadilarki, Abu Hanifaning ichkilikka Makkadan ketgan bir qo'shnisi bo'lib, u kechasini maslik, ashilla va baqir chaqirlar bilan o'tkazardi. Shuna qo'shni bor ekan, doim baqir chaqir qilib, ashilla aytib chiqib, shuda ozor berar ekanlar. Abu Hanifa rahmatullohi alayhi kechalarni xotirjam mutolaa qila olmas ekanlar. Qarang, shunday olim odamga Alloh taolo shunaqa qo'shnini nasib qilgan ekanda. Kitob o'qiyman desa, kechasi bilan baqiradi, chaqiradi, kayib, mast, shunaqa holatda. Bu holatdan hayron bo'lgan odamlar Imom Azam rahmatullohi alayhini sabrlarini ko'rib qoyil qolib turar ekanlar. Bir kecha negadir Imom Azam rahmatullohi alayhi o'tiruvdilar, hali qo'shnidan bunaqa ovoz chiqmadi. Baqir chaqir bo'lmadi. Ashilla aytish bo'lmadi, haqoratlar chiqmadi. Bir kun osoyishta o'tdi. Hayron bo'lib ertaban tong otganda Imom Azam rahmatullohi alayhi so'radilarki, bu qo'shni nimaga kechqurun baqirmadi bugun desa, bilsalar uni shu mas holatda ushlanib, qamalib qo'yilganini bilibdi. Shu mirshablar ushab qamalib ketgan ekan. Bu xabarni eshitgan Abu Hanifa rahmatullohi alayhi to'g'ri shahar hokimi Iso ibn Muso oldilariga borib, boyagi kishini ozod etishlarini iltimos qilar ekan. Abu Hanifa rahmatullohi alayhining hurmatlari va iltimoslarini e'tiborga olib, haliga ashilla aytib baqirib chaqiradigan qo'shnini ozod qilib yuborar ekan. Qo'shnisidan bu yaxshilikni ko'rgan o'sha ichkilikka ruju qo'ygan yigit shu kundan e'tiboran ichkilikni tashlab Imom Azam rahmatullohi alayhiga shogird bo'lib, u kishiga o'zini hurmatini izhor qilgan ekanlar. Demak, bittagina qilingan yaxshi muomala tufayli biz qo'shnilarimizga aytaylik, to'g'ri yo'liga sababchi bo'lib qolamiz. Ba'zan esa biz mana shu qo'shnichilikni haqlaridan e'tiborsizlik bilan ularga yaxshi muomala qilmay qo'yishligimiz holatlari ham bo'ladi. Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga juda ham ko'p nasihat qilgan ekanlar. U zot aytadilarki, menga Jabroil alayhissalom
ikkita narsa haqida juda ham ko'p gapirdilarki, vaqtiki kelib shu narsalar farzga aylanib qolarmikin deb o'ylanib qoldim degan ekanlar. Bu birinchisi misvak haqida ko'p gapirgan ekanlar. Shunda Rasulimiz alayhissalom o'ylanib qolgan ekanlarki, bu Jabroil alayhissalom juda ham misvakni ko'p gapiryaptilar. Vaqtiki kelib mana shu misvaksiz namoz o'qisak namoz qabul bo'lmay qoladi degan hukm kelib qolarmikin deb o'ylanib qoldim degan ekanlar. Ikkinchisi qo'shni haqida shunaqa ko'p gapirgan ekanlar. Har doim qo'shnining haqqidan qo'rqish, qo'shninga rioya qilish haqida gapirardi ekanlar. Ana shuning uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'ylanib qoldim dedilarki, vaqtiki kelib qo'shnilar bu qo'shni olamdan o'tsa uning merosiga xuddi farzandlari qatori sherik bo'lib qolarmikan deb o'ylanib qoldim degan ekanlar. Demak, shunchalik e'tiborli narsa. Ana shu nuqtai nazardan azizlar, qo'shnilarimizni juda ham holidan xabar olishimiz kerak. Ba'zan eshitib qolamiz juda achinarli holatlar. Bir kuni menga bir xabar kelib qoldiki, bir mana shu mahallalardan birida yolg'iz yashaydigan bir inson olamdan o'tib qopti. Yoshi ulug' inson ekan, na oilasi, bola chaqasi yo'q. Buni menga mana shu maxsus ichki ishlar xodimlari o'shini surishtiruvni olib borgan odamlar aytib berdi. Bu bir necha yil burun bo'lgan voqea edi. Bir mahallada mana shunaqa yoshi keksa odam olamdan o'tib qolsa, to o'sha mayitning hidi tashqariga chiqmaguncha qo'shnilar bexabar bo'lgan. Qachoniki kelib uni darvozasini buzib ichiga kirsak, u odam bir necha kun burun olamdan o'tib qolgan ekan deb aytdi. Bu juda achinarli hol azizlar. Chunki mu'min musulmon yashaydigan mahallada qandoq qilib bir odam olamdan o'tib qolsa-yu hech kim bexabar bo'ladi. Mana bugun juma mavzuimizga quloq solib turgan yoshi ulug' otaxonlar, onaxonlarimiz men o'ylaymanki, bizni so'zimizni qo'llab-quvvatlasa kerak. Bizni xalqimizda bir ajib odat bor edi. Mana shunaqa yolg'iz yashaydigan odamlarga qo'shnilar taom chiqarib turadi. Shirinroq taom qilsa ham darvoza bu qo'shnimizga olib chiqib bergin, paloncha amakinga, paloncha xolaga olib chiqib bergin, yolg'iz yashaydilar deb taomlarni olib chiqib, biz yoshligimizda ham chiqib, qo'shnilarda yolg'izi bo'lsa taomini berardik. Shu odatlarimiz bor edi. Kasal bo'lsa xoladan xabar olinardi. Hattoki ba'zan ona ana shunday bir marosimlarda aytaylik bir xatmi yoki bo'lmasa bir xudoilarga kirilganda o'sha mahallani oqsoqollari palonchi ko'rinmayapti-ku qani deb so'rardilar. Ha bu odam kasal ekan, bemor bo'lib qopti desa, haligi marosim qilgan odamga o'sha qo'shni uchun bir tugun tugib nasiba olib kirtirib berardilarki, qo'shnichilik haqqi uchun. Shunaqa go'zal bir an'analarimiz bor edi. Oqsoqollarimiz ham ana shunday shijoatli edilar. Hamma narsani o'sha mahalla qo'shnichilikni mahkam ushlardilar. Hatto to'y marosimlarda ham o'sha mahallani oqsoqolidan so'ramasdan biroq qilmagan. Mana bu kuni qilasan, mana shuncha odam aytasan, mana shuncha narsa qilasan degan qattiq turishlar bo'lardi. Afsuski keyinchalik hatto qo'shnilar bilan maslahatlashish ham yo'qolib ketdi. Mana shu chiroylik an'analarimiz sekin-sekin yo'qolib bormoqda. Lekin hozir shu kunlarda yana mahalla an'analarini qaytarish, mahallani oqsoqollarini obro'sini yuksaklarga ko'tarish harakatlari davom etib boryapti. Hatto o'sha yurtimiz rahbariyati tomonidan bunga alohida e'tibor qaratilishligi, mahallaga juda ham katta e'tiborlar bo'lishligi bu demak, hozirga kelib o'sha eski an'analarimizga ehtiyojimiz borligini ko'rsatib turibdi. Qo'shnilar bilan munosabatda juda ham ehtiyot bo'lib, agar kasal bo'lsa holidan xabar olishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir hadis quddusiyida keltiradilarki, Alloh taolo qiyomatda insonga qarab aytar ekanki, ya bani odam, ey odam bolasi, men kasal bo'ldim, ko'rgani kelmading deyar ekan. Qarang, Alloh aytibdi. Banda hayron bo'lar ekan, ya Rabbi, butun olamlarning Robbisi bo'lsang, dard bergib shifo berguvchi sen bo'lsang, qandoq qilib kasal bo'lasan, men qandoq boraman? Tushunmadim. Shunda Alloh haqqazza va jalla aytar ekanki, ey Allohning, ey odamning farzandi, falon qo'shning kasal bo'lgan edi. Agar o'shini ko'rgani borganingda, o'sha joyda meni topardi, deyar ekan Alloh taolo.
Ben aç kaldım, avukat vermedin. Ben çankadım, su vermedin derken Allah Ta'ala. Ben de yine hayran bularken, kandak kılıp taam veremem, kandak su veremem ki razzak uzun bulacak. Allah aytarken, falan koşun, falan karındaşın, avukatın muhtaçlığı da, suge ihtiyacı bulken de vermedin. Birgenin de, beni tapar edin. Demek bu cüda muhim meseleyken azizler. Biz o şey koşunlarımızın hamasıyla ham şu muamelerini kılıyapmış mı? Kesel bolsa körgeni bari yapmış mı? Doğru baramız bazen mahalledeki abroli rak, badavlat rak, amaldar rak adam kesel bolsa körgeni baramız. Lekin fakir adam kesel bolsa ben öbür toplanın barışlığı da körmeye kaldım. Fakir, miskin adam kesel bolsa ham barış gerek. Koşunlilik hakkı var. Onu köyünün kurtarışımız gerek. Onu haleden haber alışımız gerek. Bir mahallemizde bir yetim bolsa bu atası alamdan otdu. Yalgız beva ayol bolası gen hemen münasebette böyle yaptıyken deyip onu haleden haber alıştık hem bizim Müslümanlık burçlarımızdan azizler. Koşniler bilen münasebetimizin yakışılaşımız gerek. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam koşniler bilen münasebet hakkında yapırıp sen koşnilerine yakışı muamele kılıçlığını özü yine koşni hakkını ada kılıçlığımız ondan keledigen aziyetke sabır kılıçlığını de gene keller. Aziyet kegende sabır kılışımız gerek, onun için çıdaşımız gerek. Yaxşı yapırsak inşallah yaxşı bulup geçişliği tabi. Ulamalarımız koşniler hakları da yapıp aytadılar ki koşninin koşnideki haklarını sanıp koşni bilen uçuraşken de salam vermek dediler. Uçuraşıp kalganımızda birbirimizge salam verişlik. Muamelesini çıraylı kılış, artıkça savallarını vermeslik. Yeni koşnini malanlaştırıp koymaslik. Çıraylı muamele kılıçlık, kesel bölgende haleden haber alış, musibet yetkende yardım kılıç, sabırge undaş, bu ya koşunçilik hakları deneken, musibet yetse elbette aldıge barışımız, sabırge çakırışımız, musibetige şerik barışımız, hırsançilik ya ki musibet küllerde koşunun yanında kömekleşiş, toy marasımları da, hırsançilik ve hafaçilik külleri de en birinci şu koşunun yanında duradı. Kattalarımızda, otaxonlarımızda birbirlerine o'sha qo'ni qo'shnilar sifatlab aytadilar dediki, bu kişi bizi tobutkashimiz deb qo'yadilar. Shu gap ishlatiladi. Tobutkash ya'ni biz bir-birimizni tobutimizni ko'taradiganlarimiz. Eng oxirgi safarga olib boradigan mana shu qo'shnilarimiz deydi. Shuning uchun qo'shnilar xursandchilik kuni bo'lsin, xafachilik kuni bo'lsin, yonida turmoqlilari kerak. Hatalarını keçiriş deyiptiler ulamalar. Koşniler birbirlerimizi hatalarımızı keçirip barışımız gerek. Hatadan hiç kim kalmaz. Hata kılamız, kemçiliği kılamız. Bana şu payette bir zaman, ikinci zamanda keçirebilişliği, hatalarına göz yumuşluğu, koşniçilik münasebetini yine devam etişe sebep bularken. Yine bir narsa, koşninin üyüge ruhsatsız nazar taşlamaslık. Bu bize, ne fakat yine dinimiz, bu kadriyatımız azizler, bu bize ananamız. Buranın üyüge ruhsatsız nazar taşla bulmaydı. Kiriş üyada tursun, kara bulmaydı. Çünkü onun üyüde o şey namahram, adam karışlığı, harkıl halat ki guah bub kalışlığı mümkün. O adam siz koziş çüşlüğü kere bulmayan hıcalatlı halatlarda bub kalışı mümkün. Şunun için buranın üyüge, koşunun üyüge onu ruhsatsız nazar taşla bulmaydı. Eskiler kadımda otalarımız şunun için bu mahalde mahallenin devarları pas bulardıyken ottan çöp yetelep yürürdüykenler. Nege bunda kılası deyse ottan tepasında dursam koşnilerini üyüge nazarım şüp kalış mümkün deyip korkarkenler. Hani? Ana şunu ehtiyatını kılışlığı gerek. Üyünün aldığı ahlat ve süpüründe taşlamaslık deyiptiler. Yani özümüzü üyümüz pakize olsa boldu degen narsadan uzağa buluşumuz gerek. Ab çıkıp ahlatını, eşiğini tayge taşlamaslık gerek. O şey mahsus çıkındı taş edigen cahaya abarıp taşlaştı organışımız gerek. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam başka bir millet, ümmette gapirip aytkenler ki sizler palançılarga okşap kalmayeler ki özünü üyünü tozalab ahlatını taşkarıge taşlaydigenler deyip tanqid kılgenler. Ana şunun için Müslüman adam demek özüge rava körgen narsani başkaga rava körede, özüge rava körmegen de başkaga ham rava körmesliği gerek. O şey eşigini tayge ahlat taşlamaslık gerek. Ötüş yollarının toraytırmaslık. Hazır bana cüde köp mahallelerde
o'zini xonadoni, o'zini uyi ajratilgan, ya'ni o'zini qonuniy uyidan tashqari uyini oldilarini ham to'sib olishlik holatlari bor. O'sha maxsus aytaylik, panjara bilan to'sib oladi, boshqa qiladi. Natijada nariga yo'l torayib ketadi. Bu yoqdan keyin o'sha avtoulovlarning qatnashiga ham xalaqit qiladi. Ko'p narsalar aslida mana shu ko'cha haqqi hisoblanadi. Ko'chani haqqidan juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Avvalgi odamlarimizda shunaqa gap bo'lar ekanki, bir yilda bir marta, hattoki o'sha eski onalarimiz, momolarimiz uylaridan bir paqir, bir chelak tuproqni olib chiqib, ko'chani tuproqlariga sochar ekanlar. Nega bunday qilamiz desa, o'sha yillar davomida uyimizga poyavozalimizda kirgan ko'chaning tuproq haqqi kirib qolgan bo'lsa, olib chiqib qo'yaylik deb. Shunaqa darajada qo'rqqan. Ha, hozir unaqa qilmayapmiz-da. Qo'shnimizning yerini ham olib olyapmiz, ko'chaning haqqini ham olib olyapmiz. Ayniqsa mana bu baland turar uylarda o'sha ko'p qavatli uylarning pastidagi aytaylik bolalar maydonchasi yoki boshqalar bu umumiy hammaniki hisoblanadi. Lekin ba'zilarda o'zini oldini bundoq qilib ajratib berkitib olishligi ko'pchilikning haqqini olib qo'yishlik. Mana shu narsalardan ham ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Quloqqa chalingan oilaviy sirlarni tarqatmaslik. Endi qo'shni bo'lganimizdan keyin bir devol qo'shnimizning uyida bo'layotgan narsadan bazar bo'xabar bo'lib qolamiz. Uyda janjal chiqib qoladi, gap so'z bo'lib qoladi. Birgina devor to'sib turadi-da, u eshitilib turadi. Ana shu narsani iloji boricha o'zi eshitmaslikka harakat qilish kerak. Lekin afsuski bizda maxsus moslamalar bilan bo'lsa ham kelib bir-birini eshitib tashqariga chiqib quloq solib, qo'shnikida ozgina janjal bo'lsa, yugurib hovliga chiqib oladi, nima bo'layaptikin deb quloq solib, bir pasda keyin palonchining uyida bundoq bo'ldi. Kelin bilan qaynonani urushi qolmaydi, er xotinni urushi qolmaydi, hammaga doston qiladi. Aslida qo'shnichilik haqida qo'shningizning uyidan eshitilib qolgan sirri asrorlarni boshqaga tarqatmasligingiz kerak. Bu musulmonlikning haqqi hisoblanadi. Yo'qligida uyini qo'riqlash bu ham qo'shnining haqlaridan. Qo'shni bir safarga ketgan bo'lsa, bu qo'shnining uyiga omonat bo'ladi. Ba'zan birortasi kelsa, kim keldi, kim chiqdi, hech kim yo'q bo'lsa, bu menga omonat degan narsada ularga ehtiyot bo'lib turish kerak. Qo'shningizga qarshi so'z aytilganda uni himoya qilish debdilar. Qo'shningiz haqida yomon gap chiqqan bo'lsa, darhol uni himoyasiga o'tib, buni g'ibatidan to'xtatib, bu gap noto'g'ri deyishlik ham qo'shnilik haqqiga kirar ekan. Qo'shilib birgalashib, "Hamma qo'shnisi va men bilaman-ku" deb bo'lgan bo'lmagan g'ibatni birga aytib ketmaslik kerak. Bolasiga shirin so'zlar aytish. Qo'shnimizning bolalariga shirin so'z bilan munosabatda bo'lishimiz kerak. Avvallari yoshligimizda o'sha qabrlari nurga to'lsin, mahallamizdagi keksa oqsoqollar juma namoziga borsalar, bayram u yoqqa bor, bu yoqqa borsalar yoki bir marosim izdihomga borsalar, ko'chadagi yosh bolalar yugurib oldilariga borardik-da. Otaxonlar bizi boshimizni silab, o'sha o'zlaridan, cho'ntaklaridan yoki tugunlaridan qanlarni olib tarqatardilar. Hozirgacha o'sha otalarni eslaganda yaxshilik bilan eslab, otaxonlarning haqqiga duo qilamiz. Mana o'zimiz shu holatga ketib qolgan bo'lsak ham, go'daklik chog'imizdagi qo'shnimizni qilgan muomalasi doim yodimizda turadi. Shuning uchun qo'shnining bolalariga yaxshi munosabatda bo'lish kerak. Har qanday masalalarda bilmaganlarni o'rgatish. Mana bu ham muhim, demak, qo'shni bir-biriga yaxshi munosabatda bo'lishlik bilan birga ularga yaxshiliklarni, ezguliklarni ravo ko'rib, bilmagan narsasini o'rgatib borish kerak. Oila masalalari bo'lsin. Qanday qilib bitta mahallada yashasak, bir oilalarda hozir oila judo bo'lib ketish kerak. Avvallari qo'shnilar aralashar edi, oilalarni muhofaza qilar edi. Mana shu narsalarni joriy qilishlikka ham e'tibor berishligimiz lozim. O'zimiz qornimiz to'q bo'lib, qo'shnimizni och holatda uxlashiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bundan qaytarganlar, agar sizning uyingizda taom pishirganingizda taomda shirin hidlari taralar ekan, qo'shniga o'sha taomdan nasiba chiqarishimiz lozim bo'ladi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu bir kuni uylarida ovqat pishirtirayotdilar. Xizmatkorlariga qayta-qayta bu ovqatni ko'paytirib qo'yishlikni va qo'shnisiga berishlikni, sho'rvani suvidan ko'p gapiraverdilar. Shunda aytdilarki, bu qo'shnimiz boshqa din vakili, yahudi, lekin to'xtamasdan aytyapsiz deganlarida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam menga shuni o'rgatganlar. Qo'shnilik haqqi
taomni hidi chiqyapti. Uni dinidan, millatidan qat'i nazar qo'shnilik haqqi bor. Unga taom beringlar degan gap bilan javob bergan ekanlar. Muhtaram azizlar, kishilik jamiyatida yashar ekanmiz. Men boshda aytib o'tganimdek, qo'shnilarsiz yashab bo'lmaydi. Xoh u aytaylik mahallada yashaylik, xoh ko'p qavatli uylarda yashaylik, doim qo'shnichilik muomalasiga muhtoj bo'lamiz. Qo'shnilarga ehtiyojimiz bo'lar ekan, qo'shnichiligimizni mana shu shariat ko'rsatgani bo'yicha ado qilishga harakat qilishimiz kerak. Yaxshi qo'shni bo'lib, ular bilan yaxshi muomala qilgan har bir mu'min musulmonga jannatda Peygamberimiz aleyhisselam bilen koşunu buluşluk bahtını nasip kılsın deyip sorab kalaman. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.